Assalomu alaykum. Efirda Landshaft UZ telejurnali hamda men Gulroh Zokirova. Mana bu qo'limdagi lavanda lab guldoshliklar oilasiga mansub buta sanaladi hamda uning yangi top gulida 1.2 2.3%gacha efir moyi mavjud. U oziq-ovqat, parfyumeriya sanoatida hamda tibbiyotda keng qo'llaniladi. Darvoqa, bugungi dasturimizni men bekorga lavanda haqidagi ma'lumot bilan boshlaganim yo'q. Biz bugun Qo'qondagi lavanda zordamiz. Bu go'zallikdan siz ham bahramand bo'ling. Lavanda zordagi unutilmas fotosessiyalarda ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Meksikan smoke bushdan qilingan yashil devor. Men eng sevgan o'simliklardan biri. Kimga savol bilan murojaat qilsak ekan, bu yerda odam juda ham ko'p. Gulsafsar ildizlarini tozalab yuvdik. Ana bitta ildizdan nechta o'simlik hosil bo'ladi. Fransuz adibi Jan Giono aytganidek, lavanda Provans yuragidir. Lavanda gulidan tayyorlangan damlamani ko'p miqdorda ichish tavsiya etilmaydi. O'zbekistonda ilk bor o'tkazilayotgan lavanda festivali Farg'onaning tashrif qog'oziga aylanib ulgurdi. Festival doirasida lavanda guli va iforidan tayyorlangan mahsulotlar ko'rgazmasi, papaya, banan, goji, kivi, zaytunzorlardan iborat salomatlik bog'i bo'ylab eko sayohat, tibbiyot turizmi va mutaxassislar ko'rigi, konsert hamda shou dasturlari o'tkazilmoqda. Festival ishtirokchilari lavanda bog'ining betakror go'zalligidan bahramand bo'lish, maxsus retsept asosida tayyorlangan lavandali taomlar, muzqaymoq va salqin ichimliklardan tatib ko'rish, lavanda zordagi unutilmas fotosessiyalarda ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Festivalga mamlakatimizning turli hududlaridan mehmonlar, Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Malayziya kabi davlatlardan turistlar, fotosessiya ixlosmandlari va modellar, san'atkorlar, jurnalistlar va blogerlar kelmoqda. Siz ham oila a'zolaringiz va do'stlaringiz bilan birga lavanda festivali zavqini his etishingiz mumkin. Dengizi sohillarida lavandaning 25dan ortiq turi uchraydi. Asosan Fransiya, Italiya, Ispaniya, Vengriya, Moldaviya, Qrim, Rossiyaning Krasnodar o'lkalarida lavandaning ensiz bargli turlari uchraydi. O'simlik umumiy qabul qilingan tasnifga ko'ra ikki katta guruhga, ingliz va fransuz lavandalariga bo'linadi. Bu o'simlikdan dunyo bog'bonlari ham keng ko'lamda foydalanishadi. Jumladan Bahromjon Abduxoliqovning Londondagi loyihalaridan ham buni ko'rishimiz mumkin. Bugun landshaft dizayneri jonli devorlar haqida ma'lumot bermoqchi. Birgalikda tomosha qilamiz. Salom go'zal tabiatimiz shaydolar. Sizlar bilan men Bahrom Londondan. Welcome to the Gardens World. Bog'bonlar dunyosiga xush kelibsizlar. Bugun men bir ajoyib mavzuni ko'tarmoqchiman. Bugungi mavzumiz yashil devorlar mavzusi. Londonda yashil devor qilish uchun qanday usullardan foydalanadi? Demak, bugungi mavzumiz yashil devorlar. Birgalashib yashil devorlar ko'rsatish boshlaymiz. Mana bu hozir ko'rgan joyimda mana shunaqa bir ajoyib yashil devor qilingan. Ko'ringlar mana rangni qaranglar. Yashil, sariq, yashil. Mana bu o'simlik albatta O'zbekistonda bor. Buni biz devorgu deb ataymiz. Mana yaqindan ko'rsatishga harakat qilamiz.
Bence devar güllerde Özbekistan'da var ösümlüğümüz. Fakat Özbekistan'da sarı renkte devar gül görmeyen ben. Bana bulmak hangi rengisi, yaşıl rengisi var. Bu da var bana. Yaşıl devar gülümüzü içi de mayda gülü vinka hem ötü yaptı. Demek bana şu yaşıl devar fakat yine Özbekistan'da mevcut bugün devar gülden faydalanır. Nerede yani ösümlük? Özbekistan'da bir üçün nerede etiladı? Biz Anjon'da bunu devor gül diyoruz. Adı devor gül. Başka yerde yani bir devor gül gösterdim. Sarğış rengiyle. Bu bana yeşil rengide bir devor gül. Bir üçün de. Aslında yani lime green rengide bir üçün de. Yani sarğış. Sarğış yeşil rengide bir üçün de. Ben şimdi hangi çuvalı şekillerde salış mümkün bunu? Elbette bu işte bekleyen Türkiye'de. Yılda 3-4 metre kayta kesilmiş mümkün bu yani ösümlük. 100% piyaz çıkanlık hangi bir kurak için de sallamayız. Güda ham bir ağır olsun diye. Ben görüyorsunuz, bana şimdi özünü hangi şekil verin geldi. Şimdi orası ki, köptürüp, bana bir adı Laurel'la kirgizip koyacağım. Bu tamam geyen, bu tamam geyen, Laurel'u kirgizip koyacağım. Bana şimdi renklerde uğruşuşu ve yeşil devar. Bana şimdi özü kuruyorsunuz, devar. Oyun tamamen çaptaman devar. Yani yeşil devar. Yeşil devar yani hangi ölçümlerine faydalanışımız mümkün. Bir üçüne, demek bir üçüne de taş kara loru. O zaman size de loru diyorum. Tamam. Bana loru. Bir üçüne, yani devar gülümüz. Bunun tepesi de loru. Elbette bu devar güllerimiz kışta bekleyen Türkiye'de. Loru ise hemşe yaşar. Bana loru'dan kılınan devar. Loru, bu hem şuna kadar içen tuprak ağırlamaydı. Yarım kuyoş, 100% kuyoşta özadı. Ve kışta hemşe yaşar duradı. Bu ham cüde tez özadı. Devar gülüsün geri tiz olsaydı, şu sebeple bir yılda 2-3-4 metreden kayta kesilenlerdi. Bana yaşlı devarın kançalık güzelliği. Hala da yine görüyoruz ama. Ne görüyorsa devardı tepesi ya. Şuna hangi yaşlı devar. Yani üstesi ya. Zeloni zabor. Yaşlı devar. Bana renklerle kalıyla çıralıydı yine. Şuna kadar tersipte. O da nasip olaydı. Demek Zahid'in Flowers'tan bir üçünü hakkında hantoyemiz. Biz Özbekistan'da bu türleri, hakkı türleri var. Ve şubilen bir geliydi de Zahid'in Flowers'tan Laurel hakkında hantoyemiz. Özbekistan'da mevcut mu yok ki yok mu? Bu hakkında kıskaça malumat mı Zahid'in Flowers'ı bir an bir adımız gel. Yaşıl devarda elbette tek kıskılıp Törbüçe kılı şartımız, hatta ki manşakangi yumalak şakillerde yaşlı devorlar hem yaratıyı buladı. Ben şu canımda yine bir kızı kalina sana köstümü, bana bir yerde, bana zabor tepasta, müşük ramızdaki manşakangi statüye cörleştirilgen. Ben bunu tek ile, yine biraz cörlünerse, manşakangi türe gide, winke ösümlüge. Köp halatlarda mesela yaşılını görsettim. Bana bu ise Vergit variantı da Winka. Winka. Hemiş yaşıl. Demek mavzudan biraz çetleştik. Ve yani mavzuya kaydamız. Bana hazır bir yerde sizlerce Holi taraftan görsettim. Bana Holi taraftan kılınken yaşıl devor. Elbette bu poli daraktarın bankler dikenli, sançilerde, prickly de böyle İngilizcesi gibi. Ben bana şöyle büyüdü, kiriş çoğunu mektupten gittim. İşte, H bilen konuşken de. Yani bunu prevent değil adı İngilizcesi gibi görsettik. Ve hazırki asas görsettikken derseniz, gösterdiğin derseniz, ben şu poli. Şimdi, Narigbet yotamız. Narigbet'te hani gözler shape'leri görmemiz. Yani ya şu solungan şekiller. Koştum onu görmemiz. Holi daraxtına kılınken yaşlı devora kançalik uzunluğu. Bana kator mertekası da. Fakat mesela holi. Bu Özbekistan'da var iken, kışta var iken görüyorum ben. Farklı renkler var, variegated renkler var. Adli yeşil renkler var. Bana bu cüyede adli yeşil renkler faydalanıyor.
Çünkü Büyük Britanya'da holi zarafları yavvaya ısını ispatı ıspitada. Kaya borsa ıspitada. Bağlarga borsa, ormanlarga borsa hamacaydı basıp etken. Yani. Çünkü şunlardan köprü faydalanan gel. Çünkü bunlar arzan. Halı beşik polisik döker ağabeyin. Yani yolun nargı etmiyor tanımız. Hala hazır getirgen cahayımız Ford Screen Road. Yani N10 de gene. N10 bu postcode. İnformasyon için koşumçuların malumat için etmiyor tanımız. Yolun da hemen o postcode'lar gibi bölüm gel. Başka türgen cahayımız N10 hazır buna. N10. Mana arkadan yasalgan yashil devorning orqasida esa Aukubadan yasalgan yashil devor. Aukuba, ya'ni French laurel, yoki bo'lmasa gold dust ham ataladi xalq tilida. Chunki gold dust deyishga sabab mana shu barglardagi sariq nuqtalar gold degan tilda degan dars degani chang degani. Tilla changlarini ko'rinishini bergani uchun gold dust deb ham xalq tilida nom berilgan bunga. Mana shu Aukubadan ham shunaqangi yashil devor qilish mumkin. Bu ham O'zbekistonda bor. Mana uyga kirib borishda qanchalik chiroyli qilinganligini. Ikki yon boshda holi daraxtidan qilingan yashil devor va o'sha holi daraxtini yoniga esa uyga kirish joyiga privit o'rnatilgan. Ya'ni O'zbekistonda bu o'simlik ham bor. Devor gulliymiz Andijonda buni. Banklardan tavsiyalar bo'ladi, bu bor narsa. Ko'paytirish ham oson, mana shuni shunday sindirib turib, shunday suvga solib qo'yilsa, bir oy yoqmasdan tomir otadi. Va o'sha devor gullarini orqasida esa, qaranglar mana, berilgan shaklni qaranglar, pog'onalar berilgan. Qo'li daraxti, devor gul. Privet orqasida esa balatroq qilib parakantis. Parakantislar ham mana gullashga kelib qoldi. Juda ham chiroyli bo'ladi. Qishda mana gullarni o'rnida qizil berilar paydo bo'ladi, ya'ni mevalar, yagodalar paydo bo'ladi. Mana shunaqangi shakllar yashil devorni o'rnatgan qaraylar mana pog'ona va bu yerga qator ketgan. Bir joyda o'zida 2 xil, 3 xil, 4 xil o'simliklarda yashil devordan foydalanganligini ko'ryapmiz. Metis Florida. Bahorda shunaqangi chiroyli holatda gullaydi. Mana shuni o'zidan mana yashil devor tashkil qilingan. Mana yashil devor tashkil qilish uchun klematislardan nima qilish kerak? Mana yaqin kamerani yaqinroq kelamiz. Mana klematisni boshlaqangi yog'ochdan shunaqa narsa o'rnatish kerakki, klematis o'shunga chiqib o'sib, keyin shuni tashlaydi. Mana bu esa go'zal grezeliniya. Mana shu go'zal grezeliniyadan uzunligi balandligi 2 metrdan oshiq yaşlı devor qilingan. Bu hamisha yaşlı o'simlik. Quyosh uni yoqtirmaydi. Yarim quyosh yoki 100% quyosh bo'lmasa ham o'sa oladi. Lekin rangi juda ham chiroyli. Mana ko'ryapsizlar ranglarini. Lime green deyiladi. Sarg'ish yashil. Lime green inglizchasiga. Endi esa ko'chani u betiga o'taylik. Bu yerda o'zimizga plushlar, ya'ni ivylar bor ekan. Mana ivydan chiroyli qilib arka qilingan ekan. Uyga kira olish joyiga arka qilinib va yashil devor o'rnatilgan. Bu endi oddiy common narsa, common degani hamma qiladigan narsa, hamma qiladigan ish deganingizda common deb qo'yadi. Mana oddiy ayvi qayerga borsak, masalan, Londonda 60% yashil devorlari mana shunaqa ayvilardan qilinadi. Mana bu yerda esa uyga kira olish joyida mana vestibulya chiroyli qilib ekib qo'yilgan, mana vestibulyalar go'zal holatda gullayapti. İngilizlerde şuna bir gap var. Bambu ekişten aldın, şuna bir gap da yetişedi. Before you plant the bamboo, get the permission from your neighbor deyildi. Yani hoşluğundan ruhsat al, hoşluğundan keliş var deyildi. Çünkü bambu çoylap getirdi. Çekereğe, hoşluğundan yüz ortası çekereğe etken bu ses, hoşluğundan gelip getirdi. Şu sebeple Özbekistan'da ham şu koyda işler gerek.
koşu tamam götürüp gelmekken koşuna hafı buladı. Geliş koyuş gerek. Şu sebeple şu kadar yaptı. Eskiden İngilizce yapıp gelişedi. Bambu'dan kılınken yaşı diye var. Hani görüyorsa kançalı balatlı yine, kattalı yine. 2.5 metre balatlı gibi dışı yaptı. Bunu bana çırağıyla kadar kesle koyuluyor. Ondan başta aldı kürsüme. Tekkis. Tekkis mi? Onu tamam nem aldı kürsüdemiz bana. Bana tekkis görüyorsun ben. Bak hani tekkis kalıp kesle koyuladı. En zor yaşlı devallardan böyle. Ben burada her kıl türleri var. Her kıl türlerinden faydalanısı buladı. Bana bu ise Pitosporum. Pitosporum bu hem hemiş yaşlı olsunluk. Bu hem Özbekistan'ı konuş gerek. Şurada hem nazik. Bakları meyde yine. Ve bana yakalak hemen erkek dostlarımız. Nadaları kara buladı bana. Bana bu ise çoğu seyden kılın yine yaşlı var. Sarı belgelerden faydalanıyor. Bunu yaşlıları hem buladı elbette. Çoğu seyden hemiş etmez. Güllegende zor hit birerde, güllemegende kuru belki ne özü ham, cüda ham bir kuşu boy hit birerde. Bana şimdi bana çoğu seden kılıngen yaşlı diye var. Ne kadar güzel. Meksikan smoke buştan kılıngen yaşlı diye var. Yani en sevgen olsunu güvenimden böyle. Albatta hemen geçini tavsiye kılardım. Eğer çünkü muamması sekin olsaydı, lekin mana shuni o'stirib yaxshi devor qilib olsa, lekin qishda bargini to'kadi. Yozda esa mana bunaqangi bir ajoyib go'zallikni sizlarga taqdim etadi. Mana bu esa Virginia Creeper. Kuzga borganda qizil yoki bo'lmasa bordo ranglarga keladi. Va o'zingizlar bilasizlar, bu devorga yaxshi bo'lsa-da, ya'ni biror narsani yoniga ekish kerak. Shuni chirmashib tepaga qarab o'tib ketadi. Mana devor chiroyli qilib mana qoplab turibdi. Mana bu esa Corylus. Corylus o'simligi. Buni albatta daraxtlari ham bo'ladi. Mana shu turi esa buta. Qishda simon bo'lib o'sadigan Corylus o'simligi, buta simon bo'lib o'sadigan turi. Deyarli rangi qora. Deyarli qora desak bo'ladi. Ya'ni o'ta yashildir, rosa ham to'q va jigarrangni to'q qismi. Mana ko'ryapsizlar, mana shundan ham go'zal holatda yashil devor qilsa bo'ladi. Faqat bitta muammo qishda baklanib to'kadi. Lekin erta bahordan to kech kuzgacha qaraylar, mana shunaqangi qora rangni qayerdan topsa bo'ladi yozda. Quyosh tekkan joylar qop qora baklari. Bu quyoshni juda ham yoqtiradi. Agar salqinga kelib qolsa baklari yashillashadi. Quyosh tegmagan, ya'ni ichidagi baklarni ko'rsatdimi? Yashil. Ama tepada quyosh tekkan baklari esa qora. Shu sababli quyosh tegi joyiga kelsa O'zbekiston uchun juda ham to'g'ri keladigan o'simlik. Turkiyada qishda O'zbekistonga borganimda Zahidov Flowers fitomligiga meni tahlil qilishdi. O'sha yerda juda ham ko'p o'simliklarni ko'rdim. Haqiqatan ham O'zbekistonda ham Londondagi kabi o'simliklar soni va turlari ko'payib ketdi. Ushbu men ko'rsatgan o'simliklar haqida, ya'ni yashil devorlar haqida to'liqroq O'zbekistondagi muxlislarimizga ma'lumot berish haqida so'rab qolaman. Bundan tashqari yashil devorlar mavzusi juda katta mavzu. Mekkelduzda bundan buyon muntazam ravishda yashil devorlar haqida qanday o'simliklarda ishlatsa bo'ladi yashil devorlar shu mavzuda qo'shimcha ma'lumotlar berib borishga harakat qilaman. Mana turgan joyimni ko'ryapsizlar, bizning piyon gullarimiz ham gulladi. Ingliz tilida pioni deyiladi. Mana Londonda piyon gullari ham gulladi. Mana shu nuqtada men sizlar bilan xayrlashaman. Sizlar bilan men Bahrom bo'ldim Londondan. Kelgusida Oyna Jahon orqali Londonda uchrashguncha xayr salomat bo'linglar. Gulidan tayyorlangan damlamani ko'p miqdorda ichish tavsiya etilmaydi. Chunki gul tarkibida efir moyi ko'p va u ba'zi a'zolarga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Gullar olamida bu kabi chechaklar bisyor. Shuning uchun tabiat oshxonasida biror bir o'simlikdan foydalanishdan oldin u haqida yetarlicha ma'lumotga ega bo'ling.
Azizler, kızıkarlı sorunlama sahifesi, usumlikler olamiga ait kızıkarlı savollar bilan yana yo'lovchilarga yuzlanishga tayyor. Bugün men gul do'konga emas, mana bunday chiroyli atirgulzorga keldim. Hozir bu yerdan quchog'imga sig'gancha gullarni terib olaman va doimgidek yurtdoshlarimizga murojaat qilaman. Men esa hozir gul terishga ketdim. Bizni kuzatishda davom eting azizlar. Biz yurtimizda yangi ochilgan go'zal bir xiyobonga tashrif buyurdik. Demak, biz aynan shu yerda so'rovnomamizni boshlaymiz. Bizni kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Dunyo bo'ylab telekanali Landshaft uz dasturidamiz. Atirgul gul yaproqlaridan tayyorlanadigan murabbo qanday nomlanadi, bilasizmi? Shunni. Gulqand deb nomlanadi. Ma'lumot uchun bir point. Rahmat, sog' bo'ling. Biz yurtdoshlarimizga yuzlanishda davom etamiz azizlar. Bu yerda manzara juda ham chiroyli. Men esa gullar bilan yana ham chiroyli ko'rinyapman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Dunyo bo'ylab telekanali Landshaft uz dasturidamiz. Atirgul gul yaproqlaridan tayyorlanadigan murabbo qanday nomlanadi, bilasizmi? Yo'q. Eshitganmisiz shu? Eshitganman, nomini bilmasak ham. Mayli, bilmasangiz ham Dunyo bo'ylab telekanali Landshaft uz dasturida sizga savol qilamiz. Rahmat, sog' bo'ling. Savolga javob bersangiz sovg'a bor, mayli? Mayli, biz davom etamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Dunyo bo'ylab telekanali Landshaft uz dasturidamiz. Shunda savol beraman, mayli? Mumkin emas ekan, mayli, biz davom etamiz. Kimga savol bilan murojaat qilsak ekan? Bu yerda odam juda ham ko'p. Omadli yurtdoshlarimiz kim ekan? Kim ekan? U kim ekan? Assalomu alaykum. Shakar opmasman. Gulob. Gulqand sizga sovg'a qilamiz. Dasturimizni kuzatishda davom eting. Rahmat, sog' bo'ling. Yo'q. Eshitmaganmiz? Yo'q. Guldastamiz tobora kamayib bormoqda. Yana 2 dona omadli yurtdoshimiz qoldi. Ko'ramiz, hozir ular kim bo'lar ekan. Yo'q. Eshitmaganmisizlar? Yo'q, eshitmagan ekan. Yo'q. Ma'lumot uchun aytib o'taman, bu Gulqand deb nomlanadi. Rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Dunyo bo'ylab telekanali Landshaft uz dasturidamiz. Cho'chimay savol beraman. Atirgul gul yaproqlaridan tayyorlanadigan murabbo bor. Shuni nomini bilasizmi? Yo'q, bilmayman. Yo'q, ay ko'rmadingiz. Mana azizlar, meni tanib qolishdi. Men bundan juda ham xursand bo'ldim. Gullarga qiziqasiz? Atirguldan? Ha, qiziqaman. Qiziqsangiz bilishingiz kerak. Nima deb nomlanadi? Bilmayman. Ma'lumot uchun aytib o'ting. Gulqand deb nomlanadi. Yo'q. Yeb ko'rmaganmisiz? Yo'q. Bu yerdan ham biz yurtdoshlarimizga savol berib ko'ramiz. Bu yer sal juda ham cho'qqiroq ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Dunyo bo'ylab telekanali Landshaft uz dasturidamiz. Savol bermoqchiman, maylimi? Atirgul gul yaproqlaridan meni shunday qoldirib ketishdi, rahmat. O'q atirguldan tayyorlanadi. Yo'q, o'sha murabbo bor-da, shu murabboni nomlanishini bilasizmi? Qanday nomlanadi? Yo'q. Bu sizga Dunyo bo'ylab telekanali Landshaft uz dasturida sizga sovg'a. Dasturimizda kuzatishda davom eting. Sizlar yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Dunyo bo'ylab telekanali Landshaft uz dasturidamiz va biz har doimgidek bunday holatlarga ko'p uchraganmiz. Yo'limizda davom etaveramiz. Atirgul yaproqlari. Eshitganmisiz? Yo'q, yedirdim men bolalarim. Immunitet ko'taradigan. Tabiiy uyda qilishadigan. Otini bilmayman. Nomini bilmasangiz, ma'lumot uchun sizga aytib o'taman. Bu Gulqand deb nomlanadi va bu sizga Dunyo bo'ylab telekanali Landshaft uz dasturidan sizga sovg'a. Thank you.
Mana izler sorovnomamizni ham yakunlab oldik. Landshaft o'z dasturini kuzatishda davom eting. Lavanda gulini bilmaydigan ayol bo'lmasa kerak, chunki u ko'plab kosmetika hamda parfyumeriya vositalari tarkibida mavjud. Menda bugun bu gulni iforadan bahramand bo'lish imkoni mavjud bo'ldi. Aytishim joizki, u juda ham xushbo'y hamda kuchli iforga ega. Agar sizni bunday joylarga kelish imkoniyatingiz bo'lmasa, siz uy sharoitida ham bu gulni o'stirishingiz, ya'ni tuvakka ekishingiz yoki hovliga ekishingiz mumkin hamda parvarishlashingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Barcha gullar kabi gulsafsarlar ham o'z umrini tugatganidan keyin, albatta bu guli haqida aytayapman. Gulsafsar guli o'z umrini tugatgandan keyin yashash uchun kurash, ulug'lashga harakat qiladi. Gulsafsarlar har xil navlar ekilganligi uchun ularning urug'idan foydalanamiz. Buning sababi nav aynib qoladi. Shuning uchun biz gulsafsarlarni gullab bo'lganidan keyin o'z chiroyini yo'qota boshlaganida sekin astalik bilan tanasidan gulini judo qilamiz. Buning uchun buni mana qayerdan kesishimni ko'rishingiz unchalik shart emas. Mana shunda bilib olasizlar, pastki qismidan kesib olyapman. Mana bu yerda ko'rsataman, bu juda ham oson ko'rinadi. Mana balki qoladi yoki kesib olinadi. Mana bunda ham xuddi shunday holat bo'ladi. Ozgina dam beramiz. Bu 10-15 kun. Mana shundan keyin buning o'zagi o'z-o'zidan qadoq hosil qila boshlaydi yuqori qismida, ya'ni quriy boshlaydi. Mana shu quriganidan keyin bu o'simlik ko'paytirishga tayyor bo'ladi. Gulsafsar boshqa gullarga nisbatan ancha ko'payishi qiyin o'simlik. Albatta qiyin degani bu har xil sharoit talab qilmaydi, lekin juda ham qiyinchilik bilan, ya'ni bitta uslub bilangina ko'paytiriladi. Hozirdan sizlarga mana shu uslubda qanday ko'paytirilishini ko'rsatib beraman. Shunga qarab turib o'zingizlar xulosa chiqarib qolasizlar. Ko'rdinglar hozir ko'chirib qo'yganimizdan keyin gulsafsar ildizlarini tozalab yuvdik. Yuvganimizdan keyin biroz vaqt namini qochishini kutamiz va undan keyin buni maydalashga tushamiz. Mana buning uchun mana har bitta shoxini bittadan olamiz. Albatta oldidagi nimalarni tozalab tashlaymiz. Mana bitta ildizdan nechta o'simlik hosil bo'ladi. 6 ta yirik tayyor ko'chat. Buni bu yerga qo'yib turamiz mana. Endi mana qolgan ildizini e'tibor bilan qaraydigan bo'lsak, bu ham hali ildiz olish qobiliyatiga ega bo'lgan
farzandlarga ega. Buning uchun nima qilamiz? Buning uchun buni sindirib olsalar etsa kuchimiz yetmaydi. Demak buni qirqib olamiz. Buni qanday qirqib olamiz? Mana har bitta kesgan bo'lagimizda bittadan kurtak bo'lishi kerak. Mana bu yerda yana ikkita ko'rinib turibdi. Mana agar e'tibor bilan qararsa mana ikkita. Albatta bu ekilgan yili gullamaydi. Buni agar yozda ekadigan bo'lsak, yana yilga bahorga faqat 2 yillik mana yirik shoxlargina gullaydi. Bitta gul safsar to'pidan 1 2 3 4 5 6 7 ta bu yerda. Mana bu yerda 1 2 3 4 5 6 ta 7 13 ta ko'chat oldik. Bundan 7 tasi 2022 yilda gullaydi. 6 tasi 2023 yilda gullaydi. Nasib qilsa. Mana endi bu yerda biz qiladigan asosiy ishlardan bittasi bu o'simlikni ekishga to'g'ri tayyorlash. Albatta bu juda ham beor o'simlik. Unaqa xarajat talab qilmaydi. O'sish imkoniyatlari juda ham katta. Shunda ham ba'zi bir holatlarda ko'chatni yashab ketmagan holatlarni kuzatamiz. Buning sabablaridan bittasi mana bu ko'chatda qilichsimon barlarni katta qoldirish hisobiga namlikni ketib qolishi. Ana biz bunga qarshi nima qila olamiz? Biz olamiz mana ko'chatni dastlab ildizini qisqartiramiz. Ildizi 5-6 santimetr ildiz qoldiramiz. Mana yuqori qismidan endi o'zimiz agar chiroyliroq qilib ekkanimizda chiroyli ko'rinishini xohlasak, mana shu formada kesamiz. Mana bu shoxni ham olib tashlaymiz. Mana bitta ko'chat tayyor hosil bo'ldi. Bu o'simlikda chirish holati ko'p bo'ladi. Agar nam ko'payib ketsa, ildiz chirib qoladi. Bunga qarshi ko'pchilik har xil dorilar ishlatadi. Eng yaxshi uslubi tabiiy uslub. Bu mana tandirda non yopilgandan keyin qoladigan yog'ochni kukuni eng yaxshi davo bo'ladi bunga. Mana botirib qolamiz. Hech qanday yomon ta'sir ko'rsatmaydi. Mana. Mana bu qismini tayyorlab bo'lganimizdan keyin endi mana 2023 yil hosili uchun kurash boshlaymiz. Buning uchun mana pastki qismini olib tashlaymiz har galgidek. Nega degan savolni ko'pchilik beradi. Chunki pastki qismida bu agar e'tibor bergan bo'lsalaring asosiy ildizlar yuqori qismidan o'simlikni o'sish nuqtasidan ko'payadi. Bu ildiz otib ketmaydi har tomonga. Buning shunaqa xususiyati bor. Demak, bu ildizlar oldidagi ildizlarni oziqlanib boraveradi. Endi mana ko'rib turibsizlar, yaralariga dori sepamiz. Hali yaramga tush sepmadi-yu, shunga o'xshab biz dori sepamiz. Endi buni ekish kerak. Qayerga olib ekamiz? Mana biz bu ko'chatni yana qaytadan o'z joyiga olib borib, bitta joyini o'zida o'stira olamiz. Buni sababi nega? Buning sababi shundaki, bu o'simlik oziqaga talabi juda ham kam bo'lganligi uchun joyida ko'p yillar o'sib keta oladi. Qanchalik tuproq qattiq bo'lsa, yer betiga chiqib ham o'sib turaveradi. Bu o'simlik shunaqa ajoyib. Mana qadrli teletomoshabinlar, hozir ko'rsatib o'tdim gul safsarni ekishni. Albatta aytishga oson, men juda oson gapiraman, lekin bu ham o'ziga xos mehr talab qiladigan o'simlik. Albatta tuprog'ini to'g'ri tanlash, ozuqaga jiddiy e'tibor berish va sharoitini yaxshilash, issiq sovuqda xabar olib turilsa, o'simlik juda ham chiroyli gullaydi. Ekran qarshisidan uzoqlashmang.
siz bilen olim agronom Muhammad Bobur Sultonov. Xayr salomat bo'ling. Qadimda rimliklar lavandani tanaga surtishgan hamda buni yuqumli kasalliklardan saqlashiga ishonishgan. Epidemiyalar tarqalgan paytda rimliklar uylarini oldilarida gulxan yoqishgan hamda olovga lavanda gullarini tashlashgan. Zodagonlar esa antiseptik o'rnida qimmatbaho lavanda moyidan foydalanishgan. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Men Muloyat Rahmonova, o'simliklar seleksiyasi bitiruvchi sifatida va hozirda ish faoliyatimni bu yerda olib boryapman. Bugundan boshlab xuddiki Bahrom ustoz singari bu yerdan turib sizlarga o'simliklarning hayoti hamda ularning tuzilishi haqida ma'lumotlar berishga harakat qilaman. Bugungi rejamda Blooming 5000 gullar do'koni hamda Gannover shahrini yo'l-yo'lakay sizlarga tanishtirib borishga harakat qilaman. Shahar markazida joylashgan Blooming 5000 do'koni o'ziga 2000 turga yaqin o'simliklarni qamrab olgan va shuning uchun ham 2000 nomi bilan mashhur. Lanipeta katariyasi gullar ichida mushuk o'tlari sifatida tanilgan bu o'simlik. Go'zal bo'lishdan tashqari, o'zining gullari hamda barglaridan ishlab chiqaruvchi aromatlar mushuklarni yaxshi ko'radigan xususiyatga ega. Bundan tashqari sevimli gartenziya, Xitoy rozasi, bularning barchasi yozgi bog' uchun maxsus tayyorlangan. Mash tomati bu cherry pomidorlari oilasiga mansub bo'luvchi dunyodagi eng kichik pomidorlardan biri hisoblanadi. O'zining yorqin qizil mevalari va pishgan shirin ta'mi bilan boshqa pomidorlardan ajralib turadi. So'nggi yillarda dunyoda eng sevimli gul sifatida orxideya qabul qilinadi. Afsonalarga ko'ra esa orxideya yer yuzida kamalakning bir bo'lagidan paydo bo'lgan deyiladi. Ushbu o'simlik turlarining 90% dan ortig'i Janubiy Amerikaning tropik iqlimida o'sadi. Ammo eng mashhur yopiq gul Phanepsis orxideya vatani Janubiy Sharqiy Osiyoda. Ismi Yunon tilidan kapalakka o'xshash deb tarjima qilinadi. Shahar ko'chalarining o'ziga xos ohangi.
Bugün rejamizdagi qisqa sayohat hamda siz bilan tanishtirmoqchi bo'lgan o'simliklarim shulardan iborat. Albatta kengiga bundan-da ko'proq ma'lumot berishga harakat qilaman. Fransuz adibi Jan Giono aytganidek, lavanda Provans yuragidir. Haqiqatan ham Janubiy Fransiyani lavanda maydonlarisiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Navbatdagi lavhamizda biz ekran orqali Provansga sayohat qilamiz. İyun oyi oxiridan avgustning o'rtalarigacha Provans bog'i Fransiyaga keluvchi sayyohlar oqimini o'ziga jalb etadi. Butun dunyo go'zallik shaydolari ushbu bepoyon kenglik bag'ridagi zaytun daraxtzorlari, orombaxsh so'lim o'simliklar olami va eng asosiysi bir uchi ufqqa tutashib ketgan lavanda maydoni bo'ylab sayr qilar ekan, mo'jizaviy go'zallik oldida hayratga tushadi. Umuman olganda Provansdagi barcha bog'larda lavandalarni uchratish mumkin, lekin bu maskandagi manzara butunlay o'zgacha. Tasavvur qiling, mavjlanib oqayotgan dengiz kabi taassurot qoldiruvchi bu go'zallik aslida shamolda tebranayotgan muattar lavandalardir. Har safar chayqalganda o'z husnini ko'z-ko'z qilish bilan birga nafis iforini dimog'ingizga olib keladi. Bu esa har qanday toliqqan ruhga cheksiz quvvat, olam zavq bag'ishlaydi. Shu bois bu maskanning ta'rifini eshitgan ijod ahli borki, unga talpinadi. Musavvirlar ushbu betakror manzarani o'z asarida aks ettirsa, shoirlar unga tavsif bitadi. Lavanda lamyumlar oilasiga mansub bo'lib, bu oila o'z ichiga yalpiz, mavrak, rayhon, rozmarin, limon o't kabilarni oladi. Provansda lavandalar keng ko'lamda parvarishlanadi. Bundan bir necha 10 yil ilgari hosilni yig'ish va sotish ishlari bilan faqat ayollar shug'ullanar edi. Erkaklar esa boshqa xo'jalik ishlari bilan band bo'lgan. Katta-katta gul maydonlarining tashkil etilishi yana qo'shimcha yollanma ishchilar mehnatidan foydalanishni talab etar edi. 1952-yil terim mashinasining yaratilishi lavanda maydonidagi ishlarni yengillashtirdi. Bu paytgacha butun plantatsiyadagi hosil qo'l bilan o'roqda yig'ib olinar edi. Provansda lavanda go'zallik timsoli sifatida qadrlanadi. Har yili katta hajmda lavandalar yig'ib olinishiga qaramay, turli maqsadlarda lavandalardan keng foydalanishi sabab bu yurtda unga talab yuqori. Bu o'simlikdan pardoz-andoz, attorlik buyumlari, yoqimli hidli sovunlar tayyorlanishi barchaga ma'lum. Biroq bu guldan ayrim restoranlar antiqa taom uchun masalliq sifatida foydalanadi. Provans bog'ining diqqatga sazovor joylarini, xushbo'y gulzorlarini istasangiz piyoda, xohlasangiz velosiped yoki mashinada aylanib chiqishingiz mumkin. Xoh piyoda, xoh ulovda bo'lsin, lavandazor bo'ylab sayr qilish kishiga faqatgina huzur bag'ishlaydi. Take an interview from you. Yeah. So, where you come from? I come from Madrid, Spain.
Spain. Yes. That's cool. Hozir mana fotografimiz Madriddan, Ispaniyadan kelgan ekanlar. Ularga bizning o'lkamizdagi mana shunday go'zal joy borligi albatta juda ham yoqyapti. I'm doing with Spanish editors and Austrian editors a book of New Uzbekistan. I'm visiting some places around the Uzbekistan country and take photographs to see the old Uzbekistan with the new Uzbekistan, the relationship and how the countries grow up and it's important to the all nations can be can see the high industry of Uzbekistan and the big country and the lovely country that is Uzbekistan. Sayohatchimiz aytayaptilarki, ular Ispaniya auditoriyasiga bag'ishlangan Yangi O'zbekiston degan kitob nashri uchun suratga olayotgan ekanlar. U kitobda eski O'zbekiston hamda yangi O'zbekiston, ya'ni qadimgi O'zbekiston bilan hozirgi davlatimizda bo'layotgan o'sishlar hamda rivojlanishlar haqidagi kitob uchun suratlar olinyapti. Thank you very much. Welcome to Uzbekistan. Thank you so much. Latin tilidan olingan lavanda atamasi yuvmoq, tozalamoq kabi ma'nolarni anglatadi. Shuning uchun lavanda bor joyda furunkulyoz, dermatit, ekzema kabi teri muammolariga va yallig'lanishlarga joy yo'q. Lavanda to'pgullarining kimyoviy tarkibi juda ham boy. Ularda efir va teri oshlaydigan moddalar, kumarin va qatron hosilalari bor. Lavandaning betakror xususiyatlaridan biri teri yog'ining ajralishini tartibga soladi va yuz terisini ortiqcha yog'lanishdan hamda teshikchalarining yopilib qolishidan saqlaydi. Terini ipakday mayin va silliq bo'lishiga yordam beradi. Haqiqatan ham lavanda xushbo'y islarning malikasi hisoblanadi. Mutaxassislar bu gulni hidlash ruhiy bezovtalikni yo'qotib, bolalar injiqliklarini kamaytirishini, uyquni yaxshilashi va organizmdagi yallig'lanishlarni ketkazishini ta'kidlaydilar. Tadqiqotlardan birining natijalariga ko'ra, imtihon oldidan lavanda yog'ini hidlash talabalarning tinchlanishiga va ortiqcha hayajonlanmasliklariga yordam berar ekan. Boshqa bir tadqiqotda esa tish shifokorining kutish xonasida tabiiy lavanda yog'i hidi taralib turganida bemorlarda qo'rquv, hayajon va asabiylashish hissiyoti kamayishi aniqlangan. Gippokrat hamda 17. asrda yashagan giyohlar bo'yicha mutaxassis Jon Parkinson lavandani barcha bosh va miya xastaliklariga qarshi ajoyib vosita deb hisoblaganlar. Bir so'z bilan aytganda, lavanda kishilarga yashashi va yaratishi uchun kuch bag'ishlaydi. Lavanda gulidan tayyorlangan damlamani ko'p miqdorda ichish tavsiya etilmaydi. Sababi gul tarkibida efir yog'i ko'p va u ba'zi a'zolarga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Kabi lavanda zorlarga sayohatni rejalashtirgan bo'lsangiz, albatta o'zingiz bilan soyabon olishni unutmang. Chunki lavanda quyosh sevar o'simlik hisoblanadi hamda u ochiq maydonga ekiladi.
9-iyunda boshlangan lavanda festivali 15-iyunga qadar davom etadi. Demak, hali sizda bu go'zallikni o'z ko'zingiz bilan ko'rish imkoniyati mavjud. Agar siz ruhiy xotirjamlikni oshirmoqchi bo'lsangiz hamda salomatligingizni mustahkamlashni istasangiz, albatta bu festivalga tashrif buyuring. Manzil: Farg'ona viloyati, Qo'qon shahri. Landshaftni tomosha qiling. Ketdik.